assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim psixiatr psixomed klinikasini asoschisi va rahbari psixoterapevt psixiatr psixolog 40 qirqdan ortiq kitoblar muallifi zebins ahmedovaman va bugun nevrozdan chiqib ketishning 30 kunlik kundaligi asosidagi video darslarimizni ikkinchi darsi sizda xavotir bormi deb ataladi va xavotirlanishni diagnozini qo'yib birinchi darsimizda tashxis qo'yib nimadan xavotirlanayotganligingizni aniqlab va ushbu darsning oxirida xavotirdan qutulishning birinchi tinchlanish mashqini amaliyotini bajardik va ushbu darslarni asosi mana shu testlar zebinsa ahmedovaning vahima qo'rquv xavotir yoki nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri depressiya haqidagi hamda xavotir qo'rquv nevrozi haqidagi kitobni asosida olingan bu darslar va bu darslarning ikkinchi qismi xavotirni qanday qilib boshqarsa bo'ladi degan mavzuga qaratiladi mana qarang bizning miyamiz bizning miyamiz ikki qismdan iborat aytaylik o'ng yarim shar va chap yarim shar o'ng yarim shar javob beradi hissiyotga mana miyamizni o'ng yarim shari hissiyotga javob beradi mana qo'limizni qo'limizni yuragimizga qo'ydik chap yarim shar esa mantiqga javob beradi miyamizni chap e, yarim shari mantiqqa javob beradi boshqachasiga aytganda bu joyda fikr joylashgan logika mantiq joylashgan fikrlaydi chap miya o'ng miya esa hissiyotlar ishlab chiqarishga hissiyot bilan hissiyotni ishlab chiqarishga masul miyani yarim sharlari hisoblanadi endi hissiyotdan mantiqga o'tadigan yo'l bor mantiqdan ya'ni fikrdan hissiyotga o'tadigan yo'l bor xavotirlanishda mana shu yo'l ishlamay qoladi ya'ni bitta hissiyotda qotib qolgan xavotir e, fikri xavotirlanuvchi fikr xavotirlanuvchi fikrda qotib qolgan hissiyot qo'rquv ichki g'ashlik kayfiyatsizlik hissiyotidir nimaga chunki mana bu hissiyot bu tarafga o'tib nimadan xavotirlanyapman nimadan qo'rqayapman qaysi narsa manga qo'rquv olib keldi deb fikrlamaydi chunki mana bu yerda devor turibdi qaranglar mana devor turibdi ya'ni bu miya bu miya bilan urushib qolgan bu miya bu miya bilan kelisha olmaydi bu miya bu miyaga o'tish yo'llarini bir biriga mehmon bo'lish yo'llarini yo'qotib qo'ygan mana shuni otini biz nevroz kasalligidagi miyadagi o'zgarishlar yoki o'sha xavotirlanish bormi sizda degan video darsimizda ko'rsatib berganimizdek mana bu sizning miyangiz bo'lsa miyani o'rtasida mana o'ng miya mana chap miya korteks simpleks degan mana shu joyda qo'zg'alish mavjud qo'zg'alish qon tomirlarni mana shunday qilib insultda qanaqa qilib mana shunday bo'lib qoladi yoki qon talash bo'lib qoladi yoki qo'lingizni tirnasangiz o'sha joy ko'karib qoladi mana shunaqa bo'lib turgan bo'ladi ishlamaydi endi mana bu ikkita ko'z faqat qo'rquvni dunyodan ko'radi mana bu miyani ichidagi bo'layotgan gap so'zlar faqat xavotirni o'ylaydi hissiyotlar qo'rquv hissiyotlari fikrlar qo'rqituvchi fikrlardan iborat bo'ladi endi mana shu holatga tushib qolgan insonga oson emasligini o'zingni qo'lga ol oddiy fikrdan chiqqin boshqa narsani o'yla qanday o'ylaydi mana o'ylang qanday o'ylaydi xuddi siz qo'li paralich bo'lib qolgan odamga siz aytyapsizki qo'lingni ishlatda bor o'zing nimangni olgin o'zing borginda choyingni olib ichkin deyapsiz u nima deyapti qo'lim paralichligini bilasanku qo'lim shol bo'lib qolganligini bilasanku qanaqa qilib shol bo'lib qolgan qo'l bilan men ruchkani olaman qanday yozaman desa sizni rahmingiz kelib yo'q yozolmaysan haqiqatdan qo'ling ishlamayapti deysiz a nimaga endi xavotirlanadigan odamga o'zingni qo'lga ol o'zingni qo'lga ol deysiz u ham xuddi shunaqa holda faqat uni bu insonni qo'li falaj emas hissiyotlari falaj bu insonni fikrlari falaj ya'ni bitta joyga qotib qolgan faqat shu yomon joyga qotib qolgan sizni unga oson emas eng qiyini uni yaqinlari tushunmasligi mana shu dunyoda saхар kasali ishlaydi tuberkulez kasali ishlaydi oyog'i singan odam ham xassada yurib ishlay oladi boshi og'rigan odam ham bitta dorisini ichib ishlay oladi lekin xavotirga tushgan inson qo'rquvga panicheskiy atakalarga tushgan odam kayfiyati yo'q bo'lgan inson olmaydi yana uni ish ishlyolmasligiga bitta sabab uni hech kim tushunmaydi atrofidagilar tushunmaydi bolasi tushunmaydi eri tushunmaydi ishxonasi tushunmaydi qo'shnisi tushunmaydi hamma yomon ko'radi uni qovog'ini uyadi bitta kulib